Jonim sanamjon. Bunchalar chiroyli jonim Elbekjon. Bo'ydoqlar eshitinglar. Puli yo'q bo'ydoqlar eshitinglar. Mashinasi yo'q, xotini yo'q bo'ydoqlar eshitinglar. Men uchun yozilgan narsa adashib birovga ketib qolmaydi. Men uchun yozilmagan narsa adashib menga kelib qolmaydi. Shuni shior qilib olinglar. Va ish yurishmayotganlar, kutishni bilgan odamga hamma narsa o'zini vaqtida keladi. Shoshilmanglar. Bu ne derttir, ne musibet, ne beladır çekirem. Üzülür ümidlerim, tek ecele göz dikirem. Bizim eşk bahçamızın gülleri soldu ebedi, açmayır gözler. Bo'ldi endi sevmayman, ko'ngildan ketdi taqatlar. Bizga g'urbat qulluq bo'lsin, bunga baxtu qarobatlar. Faqat so'nggi savolim shu, bizga qilmay sadoqatlar. Yuragida ahdu paymon vafo bilan kelganniki. Boshimda yaxshi kunlar bo'ldi, yomon kunlar ham bo'ldi. Cho'ntagimda pul bo'ldi, bir xillarda bo'lmadi. Odamlar asl yuzini ko'rsatdi. Lekin sen birinchi ko'rganimdan beri o'zgarmading. Boringga shukr, og'aynim. Moshina olsangiz boru, sovg'asiga do'st bilan qizlarni qo'shib berishadi. Pul baxt keltirmaydi degan gaplar bor, hammasi yolg'on. Bilasizmi nimaga? Mani mashinam bo'lmaganda boru, hech qanaqa oldimda odam yo'q edi.